o'tiribsanmi? Boshingni ushlab. Kel. Biz bankrotmiz. Mana ko'r, hamma hujjatlar bizga qarshi. Bo'lishi mumkin emas. Yo'q, yo'q, yo'q. Yo'q. Hammasi o'sha seni sevgan. Shohruh Qodirov, siz bo'lasizmi? Ha, men. Jinoyat qidiruv bo'limidanmiz. Biz bilan yurishingizga to'g'ri keladi. Xo'p. Ishonib ketavermalaring, xo'pmi? Shunaqa. Endi ishonib qachon kelib? Bo'ldi qa. Ey, bolaga baqirma. Qizim. Dadajon. Tayyor joyingga. Hujjatlarni olib keldingmi? Olib keldim. Tekshirib ol. Hammasi joyida. Bolasini berib yubor. Qizim, senga eshitma qilmadimmi? Yig'lama, hali hammasi yaxshi bo'ladi. Bundan buyog'iga farzandingga xushyoroq bo'lgan. Sen ham farzand katta qilayotgan ekansan. Xudodan qaytadi hali. Tushunmadi. Ey, ey, o'zlaringni boslaring. Mayli, sen boraver. Xo'sh, bolajonim, endi navbat kimiki? Oho, mana hujjat. Bolamni beringlar, iltimos. Gullab qo'ysangiz bilasiz nima bo'lishini. Ke bolam. Yur bolam. Xudodan toplaring. Chicken, a chicken, a bottle. Chicken, a chicken, a chicken, a bottle.